Keyingi Matiz avtomashinasi 2008 yılda ishlab chiqarilgan Matizlardan. Variantdan bor. 2000 dollar boshida bo'lsa qolgan kelish olsa bo'lar. Keyingi Matiz avtomashinasi 2010 yılda ishlab chiqarilgan. Yon qismidan ko'rinishini ko'rdik. Motor holatlari. Sakraska bu. Ha, men orqa eshikda ya. Qolgan joy hamma tarif toza. Aha. Narx ko'rinishi poligimiz bor, chexolimiz yo'q. Bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarimizning ko'rinishi. Ha, ozroqqina yetmay qolsa gaplashsa bo'laveradi. Keyingi Matiz avtomashinam 2006 yılda ishlab chiqarilgan. Variant bormi bunda? Variant yo'q. Bir oygacha bor. Yetmay qolgan ekan-da unda. Yetmay qolgan bir oy. 70-lik 10-lik diska balonlar. Balonlar biroz charchagan, lekin hali xizmat qiladi. Mashinalari ham bor albatta. Ko'rdik mana. Kraskasi qanday ekan? Ha, petnolari bor. Va keyingi Matiz avtomashinasi 2004 yılda ishlab chiqarilgan oddiy MX pozitsiyadagi Matiz avtomashinasi. Motor holatlarini ko'rib turibmiz. Motorda kamchilik bormi aka biror joyda? Hech qayerda kamchiligi yo'q motorlarda. Motorda kamchiligi yo'q. Yon taraflaridan mashinaning ko'rinishlari. Balon holatiga kelsak, yumshoq balonlar 165/70 10-lik diska balonlar. Balon normal sustenada turibdi, hali xizmat qiladi albatta. Hop, eşik yapışka kısımlarını, görünüşlerini korup durumuz. Poligimizden bor, çiholimizden bor, bar ornatılmayan audio sistemleri Pioneer magnetofonları bilen bir geliydi. 275 bin kilometre masafanı basıp ötken. Başka koşumca çıkandı salonda özgertiriş kırtılmayan. Şumka bulmayan maşina. Ana eşik yapışka kısımları orta taraf polig çihol bor albatta. Orkada nimada yürüptü, orkasını az açıp kuramızında. Propan mı, metan mı? Metan 65 tali ko'rinatilgan ekan. Zapaskalar ham bormi? Zapaskalari ham bor albatta. Ko'rdik mana. Kraskasi qanday ekan? Ha, petnolari bor. Va o'zi attak tozami boshqa? Unday udar yo'q. Udar narsa bo'lmagan. Motor qadoyida kamchilik yo'q dedingiz. Qayerdan mashinasi bu? Qumqo'rg'on ekan. Narxi qancha bo'ldi? Narxini 30 deyapmiz, kelishamiz. 30 aytilib turibdi. Bermaganingiz bo'ldimi? Bermagan bo'ldi. Qancha bo'ldi? 26.5 ga. 26.5 ga bermaz. Variantgachaga? Variantga to'g'ri kelsa narxi. Kelsa gaplashamiz. Boshidan misol 2000 ga 1.5 bersa, qolgan kelishsa bo'ladimi? Bir oy davomida. Ha. Endi qolgan telefonda kelisha olasizmi desa. Uyga borsam chiqaraman sirozaga. Telefon raqamingizni aytib qo'ying bo'ldi. 93 kodi bilan. 342 6616 6616 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasiz. Iloji boricha telefon qilmang. Ha, iloji boricha kechasi qo'ng'iroq qilib bezovta qilmasliklaringizni iltimos qilishyapti. Keyingi Matiz avtomashinasi 2008 yılda ishlab chiqarilgan Matizlardan. Motor holatlarini ko'rib turibmiz. Motorda kamchilik yo'qmi aka? Yo'q. Hech qayerda motorda kamchiliklar yo'q. Hadoy qismidachi? Hadoy yangi, kamchiligi yo'q. Balonlar yumshoq balonlar 165 ga 70lik 10-lik diska balonlar bilan birgalikda balon holati normal sustenada halanchigina xizmat qiladi. Eshik yopishka qismlarini ko'rib turibmiz. Poligimiz bor, chexolimiz o'ziniki. Bar o'rnatilmagan audio sistemalari ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. 94 000 km masofani bosib o'tgan Magicar video registratorlar yo'q. Shunga yo'q ekan mashinaga. Eshik yopishka qismlari orqa tarafga. Bu yerda ham xuddi bir qo'l o'zingizniki, ha? Ha, buni birdan ko'rsatib o'radik mana. Temir metan gaz balonlari bilan turibdi. Zapaska bormi joyida? Zapaska ham joyida. Zapaskalari ham joyida turibdi. Yon qismidan ko'rinishi. Kraskasi qanday ekan? Kraska krillada kapotda bor. Krillada kapotda bor. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Strashnilar bo'lmagan. Yo'q. Qayerdan mashinasi edi? Termizdan. Termizniki. Narxi qancha bo'lyapti? 35 deyapmiz. 35 aytilyapti. Ha, bugun bermaganingiz qancha bo'ldi? Bugun bermagan 29.5. 29.5 bermaysiz. 30 million atrofida bo'lsa berasiz, berasiz. Nasib bo'lsa 30 million deb yozib qo'yamiz unda atrofida deb. Shuna shuna. Aha, variant bormi aka? Variantlarni ham ko'raveramiz deb. Ha, misol uchun 2000 dollar puli bor, qolgan 1000 dollarni bo'lib berishga. Qancha misol? Misol 3 oy bo'lar, 2 oy bo'lar, 1 oy bo'lar. Endi u yo'q telefonlarda qolgan. Variantdan bor. 2000 dollar boshidan bo'lsa qolgan kelish olsa bo'laveradi. Telefon raqamlaringiz? 90lik. 90 kodi bilan. 90 kodi bilan. 248. 248 95 69. 69 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaveramiz. Keyingi Matiz avtomashinasi 2010 yılda ishlab chiqarilgan. Yon qismidan ko'rinishini ko'rdik. Motor holatlari. Motorda kamchiligi yo'qmi aka hech qayerda? Motorlarda kamchiligi yo'q. Balon holatiga kelsak, balonlar yumshoq balonlar taqilgan 165 ga 70 13lik diska balonlar. Balonlar holati normal sustenada hali anchagina xizmat qiladi. Eshik, obshipka qismidan ko'rib turibmiz. Prosta poligimiz bor, chexolimiz bor, bar o'rnatilgan audio sistemalarimizni ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. 237 000 km masofani bosib o'tgan
video registratorlarimizdan bor ekan bu yerda. Tarpinasiga yaxshigina narsalar tashab qo'yilgan. Propan metan nimada bu aka? Metan da yurtda, metan da yuribdi. Orqasi ochiq. Hozir. Metan da yuribdi deyapti mana. Orqa qismlari, eshigi ham shipkasi i orqada ham xuddi shunday holat. 65 talikmi? 65 TL qo'yilgan feri, yon qismini ko'rish ko'rdik. Buni bit ochib olasizmi? Xo'p, mana nomerlariga bitta nazar solsak, 91lik 236 94 30, 97lik 785 65 70 nomerlarga qo'ng'iroq qilamiz ekan. Xo'p, metan o'rnatilgan, mana temir metan choklarini chirigan joylari yo'q. Zapaskalar bor aka? Zapaskalar bor, berlar. Ha? Buni kraskasi qanday ekan? Kraskasi hammasi zakoni bitta mana shu orqa eshikda sal kraska bor. Ha, mana orqa eshikda ya. Qolgan joy hammasi tarif toza. Aha. Narxi qancha bo'lyapti? 32 deyapmiz, kelishtiramiz. 32 deylar. Qayerdan mashinasi? Uzunning mashinasi. Uzunning mashinasi. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 28.5 berman. 28.5 bermay turibsiz. Variant bormi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamlaringiz bu yerga raqamlar. Yana bir ko'rsatib o'tamiz bo'ldi shu bilan. Mana telefon raqamlar. Yozib olasizlar. Matiz so'raganlarga 2002 yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Yon qismidan ko'rinishini ko'rdik. Bu yon qismlaridan ko'rinishi. Balon holatlariga kelsak, balonlar yumshoq balonlar taqilgan 165 ga 70 lik 13 lik diska balonlar deyarli yangidek turibdi balonlari. Salon ichki ko'rinishini ko'rsatamiz. Salonda eshik apshi qismlarining ko'rinishi polligimiz bor, chexolimiz yo'q, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarimizning ko'rinishi. Yurgan 382 000 km tashkil etyapti. Mejikarimiz ham bor. Xo'p, video registratorimiz yo'q. Orqadami egasi? Aha, bo'ldi. Yopiraz. Orqasini ochmas, orqasini bir ochib olinglar. Orqa taraf eshik apshi qismlari, bu taraflari pollik bor, chexol yo'q. Ha, bu orqa taraflar ko'rinishlari. Hozir motorlarni ochmadik, keyin ko'ramiz. Yo'q. Tortaymi birdan? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yo, bismillah. Orqada propan o'rnatilgan ekan, tabletka propan, chok qismlarini ko'rib turamiz. Choklarida chirigan joylari yo'q mashinada. Bu yon qismidan ko'rinishlari. Kraskasi qanday ekan aka? Kraskasi top-toza hamma joyi. Petnometni yo'qmi? Bitta oldi eshikda petno bor. Ha, petnosi bor, qolgan joyi toza. Qayerdan mashinasi bu? Uzundi. Uzundiki. Narxi qancha bo'ladi? 28 deyapti. 28 aytib turibsiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q, 28 aytib turibsiz. Savdo qilamiz. Ha, savdo bugun oxirgi so'ragan narxi qanchalar bo'lib qoldi? 25.5. 25.5 so'rab beramiz. Variant bormi? Variant berasizmi? Variant berasiz. Variant bormi mashinaga? Ha, ozroqqa yetmay qolsa gaplashsa bo'laveradi. Telefon raqamlarini aytib qo'ying. 99lik. 99lik. 334. 45-21 raqamlariga bog'lanishlaringiz mumkin. Keyingi Matiz avtomashinasi 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Motor holatlariga kelsak, mana motorlarimizni ko'rinishlari. Bu yon qismlaridan ko'rinishi mashinani. Balon egasi balonlar yumshoq balonlar taqilgan. Xo'p, balon raznerlari 165 ga 70 lik 13 lik diska balonlar. Balon deyarli yangidek turibdi ko'rinishi. Salon ichki qismi. Eshik apshi qismlarining ko'rinishlari polligimiz bor, chexolimiz yo'q. Bar o'rnatilganmi? Astagfirullah, astagfirullah. Aqlingmi? Bu o'zinikida deb turganiga uzr. Chexol bor, bar o'rnatilgan, audio sistemalarimizni ko'rinishlari mana. Yurgani 228 000 km tarpidan ustiga mana bunaqa qo'yib qo'y. Aha, yaxshi. Metani bor, metani. Metani bor, benzinda ham yuradi albatta. Xo'p, qolganlarini ko'rib olamiz. Shuncha bo'lmagan mashina. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismlarining kraskasi qanday o'zi bunda aka? Pollik bor, chexol bor. Hamma tarafi toza. Aha, yaxshi. Kraskalar toza deyishyapti mana yon qismlaridan. Yana bir bor ko'rinishlari. Xo'p, kraskasi toza hamma joyi. Narxi qancha bo'lyapti? Narxi 30 desa beriladi. O'zi aytayotganingiz necha? 35 aytib turibsiz. Qayerdan mashinasi edi? Bu Denovda mashina. Denovda o'ziniki. Variant bormi bunda? Variant yo'q. Variant yo'q. 1 oygacha bor. 1 oygacha bor. Yetmay qolgan ekan-da unda. Yetmay qolgan 1 oy. 10 million, 5 million bezib beradi.
Keyin qolganini bir oy ichida qilib bersa bo'ldi. Qayerdan bilsang. Aha, yaxshi. Telefon raqamingizni ayting bo'ldi. 03 02 02 02 02 02 01 raqamlariga qo'ng'iroq qilaveramiz. Mana shu Matiz uchun. Hozir aka bir daqiqa. Keyingi Matiz avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. MX pozitsiyada oddiydan motor holatlarini ko'rib turibmiz mana. Motorlarning ko'rinishlari. Yon qismidagi ko'rinishini ko'rsatib o'tdim. Balonlar, yumshoq balonlar taqilgan. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 165 ga 70 lik 13 lik diska balonlar. Balonlar biroz charchagan, lekin hali xizmat qiladi mashina baloni. Xo'p, eshik yopishki qismlari mana prostoy ko'rinishda. Poligimiz bor, chexolimiz bor, bar o'rnatilmagan. Audi sistemalarimizning ko'rinishlari. Yurgani 164 ming kilometrni tashkil etyapti. Xo'p, orqasini bitta ochsak. Aha. Shunda bo'lgan ekan mashina. Orqa qismlari mana, nopolikchi hol bor bu yerda ham albatta. Ha, orqasini hozir ochib ko'ramiz sirasi. Uzoqroqdan ko'rinishi. Bu orqasini. Orqa amir bosar, ko'tarib olasizmi aka? Kalt bilanmi? Aha. Bo'ldi, hozir ochamiz kalt bilan. Yo'q. Mana orqada tabletka propan gaz balonlari o'rnatilgan, choklarida chirigan joylari yo'q mashinada. Xo'p. Aka, buning kraskasi qanday ekan? Kapot nima? O, bir daqiqa. Kapotni olib o'raylik. Kraskasi qanday ekan buning aka? Petnosi bor-a? O'zi tozami? O'zi toza, ichiga udar-pudar shu narsasi bo'lmaganmi? Motor xatoy qismlari kamchiliklar yo'qmi? Narxi qancha bo'lyapti? 32 bo'ladi. 32 aytib tursiz. Bermaganingiz bo'ldi? Bermaganimiz 26.5. 26.5 ga bermadingiz. Variant bormi? Variant yo'q. Faqat naqdga. Qayerda mashinasi edi? Deno. Deno dedingiz. Telefon raqamingizni ayting. 91 lik. 91 kodi bilan. 515. 515. 11.06 raqamlariga qo'ng'iroq qilaveramiz akalar. Mana Matiz'de görünüşleri yana bir var.